Ilhomni do'koni endi qani? Hop. Mana bu yerdan o'ngga. Hop. Hamma shu yerda ekan. Ha, suroq ke. Keldim mana. Qo'yar. Assalomu alaykum. Instagramda aylanaverasan lekin. Ilhom, yaxshimisan? Qalaysan? Tuzukmisan? Botir aka, assalomu alaykum. Yana bir bor. Kelaverasizlar mana shu do'konlarga, vitishkalarmi, nimalar bo'lsa, hamma narsa bor. Ay Ilhom, reklama qilmaysanmi? Ha, hammasi bor. A? Bor, hozir gapira olmaydi. Buniki 1.41 ekan do'koni. Kelaverasizlar, sim kerakmi, nima kerak? Aslamni to'plik pol qilaman deb qo'y. Hozir ko'p gapirtirma buni. Ha, yo'q, mana bunaqa qilib gapirsang ham bo'ladi. Kelaverasizlar. Mana bayroqlarimizdan osib qo'yibdi har xil.